13 old kişili salarjni metabloidi puliga keli agroservis do'konida 17 old kişili salar keli metabloidlar tarqatilmoqda keli. Ko'rishinglar mumkin, Texa firmani Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan 17 old kişili salar keli metabloidga keli. Atrofda 13 old kişili metabloidi sotilayotgan puliga berib yuboramiz keli. Undan ham tashqari keli, shu videoga bitta like bosib turib, kommentga kirib omad deb yozib keladigan bo'lsangiz, uyingiz uchun juda ham zo'r bo'lgan instrument yutib olish imkoniyati ham sizda mavjud bo'ladi. Ko'rib turgan instrumentlaring, svarka apparatlar, bolgarka apparatlar, shurpayo'llar, drellar, mana shu turgan polnishli instrumentlar bu barabanimiz ichida mavjud. Barabanni kelib aylantirasiz, istalgan turdagi metabolit xarid qilishingizdan qat'i nazar, bu barabanni bir marta aylantirish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. Barabanni aylantirasiz, qanaqa turdagi sovg'a tushishidan qat'i nazar, mutlaqo tekin narxlarda mana shu instrument sizga 100% berib olinadi. Faqatgina sharti, hozirroq shu videoga bitta like bosib turib, kommentga kirib omad deb yozasiz va o'zingiz uchun uyingiz uchun chiroyli instrument yutib olish imkoniyati mavjud. Instrumentlarimiz hammasi mana shu nalichida turadi. Qaysi instrument tushsa, shuni olib berib yuboramiz. Faqatgina bitta like bosib turib, kommentga kirib omad deb yozamiz va o'z omadimizni sinab ko'ramiz akala. Undan tashqari, aytib o'tganimdek akala, 13 old kishili salarkali metabloidni puliga 17 old kishili metabloidlarni berib yuboryapmiz akala. Xo'p, qisqacha ma'lumotini aytib o'taman va kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranni pastidagi nomerga aloqaga chiqib, optim narxlarda xarid qilib olish imkoniyati sizlarda mavjud. Xo'p, birinchi bo'lib komplektdagi narsalar akala. Oldida 5 qatordan 10 qator freza, ichida dokument kulich hamma to'g'rimiz bo'lmizlargacha beriladi. Xo'p, motorlarni ko'raylik ukam deganlar uchun motorlarni bitta e'tibor beramiz akala. 192 F motorlari bilan jihozlangan 17 old kishili salarkali metabloid. Yoqilg'i turi salarka soatiga 500-600 gramdan 700 gramgacha bizni rasxod qilib beradi akala. Sifatlariga 1 yildan garantiyalari bor hamda Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. Xo'p, oldi tomonda juda ham chiroyli qilib ishlangan LED faralari bilan jihozlangan, kechki paytda yurish uchun ham juda ham qulay qilib ishlangan. Yana bitta eng qiziq joyi akala, bu metabloidimiz kalitda hamda oldi tomonida zavodni orqali ham harakat olib beradi. Xo'p, orqa tomonida qishloq xo'jaligiga suv nasos, karser apparatlari hamda jatka rotorni kasalkalarni ulab ishlatsalaring ham bo'ladi. Ukam jatkalarni qatta olamiz deganlar uchun jatkalari ham, mana bunaqa rotorni kasalkalari ham, mana bunaqa jatkalari ham, hamma narsalari agroservis do'konida 100% mavjud. Kelsalaring komplek olaman deganlarga komplek holda ham bo'ladi. Arava so'raganlarga arava, katta kichik hamma razmerlardan bor va metabloidlar uchun barcha turdagi instrumentlar ham bizning do'konimizda 100% mavjud. Aytib o'tganimdek, 13 old kishili metabloidi puliga 17 old kishili salarkali metabloid, atiga 8 million 800 so'm, albatta kami ham bor, kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Boshda aytganimdek, shu videoga bitta like bosib turib, kommentga kirib omad deb yozib kelin va o'z omadingizni agroservisda sinab ko'ring akala. Istalgan turdagi metabloid olishingizdan qat'iy nazar, bu barabanni aylantirasiz, qanaqa sovg'a tushsa ham mutlaqo tekinga sizga berib yuboramiz akala. Va metabloidga ham akala narxi suv tekin narxlarda 8 million 800 ming so'm evaziga 17 old kishili metabloid. E'tiborlaringiz uchun rahmat, jonlaringiz sog' bo'lsin.